чин юрактан муборакбот этиш учун сўз навбатини чинов скуман ҳокими Мадиев Акмалхон Иркиновичга берамиз. Марҳамат, бутунлас қарсакларингиз остида. Ассалому алайкум, ҳурматли устозлар. Ой шу авлодни ойга етқизишда ўзини беқиёс ҳисматини кўрсатган азиз синозликлар, шу ерда катта куч ўтирибди. Мен ишонаман, шу кучдан қаттиқ фойдаланиб, Худо холиса ko'rinmas baloni, shu koronavirus balosi, boshqa kasallikdan bemalol yorug'imiz bilan yengib o'tib, bolalarimizni yanada bizdan aqlli, bizdan baxtli bo'lishiga sizlarni yordamingizlar bilan, sizlarni xizmatingizlar bilan men aminman. Hammangizga faqat omad. Hech qachon kasal bo'lmanglar, yuzingizdan kulgi tabassum olmasin. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Qolarkanmiz. Ana endi ustoz va murabbiylar kuniga bag'ishlangan tanlov g'oliblarini taqdirlash marosimini o'tkazib olar ekanmiz. Yuragimda 18 ming olam gullatgan. Mana bugun 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni munosabati bilan butun respublikadagi ustoz va murabbiylarni chin qalbimdan tabriklayman. Mana bugun bizga tuman hokimligi tarafidan musiqa asboblari maktabimizga sovg'a qilindi. Bu sovg'alar bizga kuch, yanada ishlashimiz uchun kuch, qudrat, shijoat bag'ishlaydi. Butun ustozlarni bayram bilan muborakbod etamiz. Mana bugun 1-oktyabr ustozlar kuni bilan men hamma ustozlarni tabriklayman. Bu prezidentimizni bizga ko'rsatayotgan e'tiborlarini, hokimimizni bizga qilayotgan e'tiborlarini cheki yo'q. Biz qancha mehnat qilsak, shuncha kam. Hamma ustozlarni bugungi bayram bilan tabriklayman. Prezidentimiz tomonidan yaratilayotgan keyingi islohotlar, imkoniyatlar, tuman hokimimiz tomonidan berilayotgan mana bunday chiroyli sovg'alar albatta O'zbekiston hududidagi barcha muallimlarni bugungi bayram bilan tabriklayman.